Joriy yil 20-yanvarda O'zbekiston prezidentining zakovat intellektual o'yinini aholi o'rtasida ommaviy ma'rifiy harakatga aylantirish va boshqa intellektual o'yinlarni rivojlantirishga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilingan edi. Mazkur tanlovning hududiy bosqichlari 208 ta jamoa va 1456 nafar yoshlarni qamrab oldi. Yakunda har bir hududdan 3tadan eng kuchli jamoalar respublika bosqichiga yo'llanma oldi. Hozirgi lavhamiz intellektual o'yinning Respublika bosqichi haqida. Endi har bitta mahallada zakovat jamoalari bor. Poytaxtimizdagi yoshlar ijod saroyi zakovat intellektual o'yinlarining 2-chi mavsumi final bahslariga yana quchoq ochdi. Nafar yoshlarimiz 42 ta jamoada bellashyapti. Bu mahalladan kelgan oddiy bolalar agar 3-chi o'rinni olgan bo'lsa 40 million so'm. Agar 2-chi o'rinni oladigan bo'lsa 60 million so'm. Agar 1-chi o'rinni oladigan bo'lsa 100 million so'm mukofotda olib ketadi mahallaga. Biz 1 millionga yaqin yoshlarni qamrab olgan bo'lsak, mahalla bosqichlarida keyingi yillarda bu sonni ko'payishiga ham erisha olamiz. Turnirning noyabr oyida o'tkazilgan tuman bosqichida respublika bo'yicha 2496 ta jamoada 17472 nafar o'g'il-qiz ishtirok etdi. Finalga yetib kelgan 1400 dan ortiq yosh bilimlar jangida munosib qatnashmoqda. Zakovat intellektual o'yinining quyi bo'g'in mahallalarga tushgani olis manzillardagi yoshlarni kitob o'qish, o'z ustida ishlash, sog'lom raqobat qilishlari uchun imkon yaratdi. Natijalar ham bor. Bugun ular munosib e'tirof va rag'batlar bilan siylanmoqda. Biz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Yuqori Soybay mahalla fuqarolar yig'inidan o'z jamoamiz bilan keldik. Savollar hammasi o'zimizning darajamizda. O'tgan mavsum aynan bizning jamoa 2-chi o'rin olgan. Mahallamizda haftada bir kun zakovat o'yinlari tashkil qilib turamiz. Mahalla bosqichida Xorazmning o'zida 3000 dan ortiq jamoalar turnirni boshlagan. Tan olib aytishimiz kerak, hozirda juda ham bilimga chanqoq, o'sha intellektual salohiyati yuqori yoshlar juda ham ko'p. Aynan o'sha yoshlarni mana shu yerda hozir biz ko'ryapmiz va kerak bo'lsa kashf qilyapmiz. 6 soat davom etgan final o'yini qizg'in bahslarga, asosiy fakt va munozaralarga boy o'tdi. Muhimi, har bir jamoa o'z bilimi va shijoatini ko'rsata oldi. Kutilgan daqiqalar yetib keldi. 208 ta jamoa ichidan g'oliblar aniqlandi. 1-chi o'rinni qo'lga kiritgan jamoa Buxoro g'alabani qo'lga kiritdik. Haqiqatan aytganda o'yin yondi. Juda ko'p kuchli jamoalar, Samarqand, Toshkent shahri, Qashqadaryo, Navoiy hammasi kuchli jamoalar edi. Biz birinchi yerni olib, g'alaba qozondik. Ahmad Donish mahallasida yanada zakovatni kengaytiramiz. G'oliblar pul mukofotlari bilan taqdirlandi. Ha, bu chinakamiga ma'rifat tantanasi, o'g'il-qizlarning kelgusi hayoti uchun berilgan imkoniyat. Bundan-da katta natijalar hali oldinda.